Bu Ozodlik radiosi Pragadan gapiramiz. Mikrofon oldida men Mehribon. Assalomu alaykum. Bugun dasturimizda O'zbekistonga kelayotgan minglab vagon yuk lokomotiv yo'qligidan Qozog'istonda tashlab ketildi. Amila Bahora firmasi ham xorijga ishga jo'natish va'dasi bilan odamlarni aldagani fosh etildi. 2230 yevro maldan jahon Bahora tanabogan dollarda. Jizzaxdagi tug'ruqxonada ishlovchi 29 yashar ona va uning homilasi nobud bo'ldi. Tafsilotlar uchun to'lqinlarimizda qoling. Ozodlikda xabarlar. Assalomu alaykum. So'nggi soat xabarlari bilan mikrofon oldida Elmurod. O'zbekistonda parlament saylovining 2-bosqichi 2020-yil 5-yanvariga belgilandi. Bu haqda O'zbekiston Markaziy saylov komissiyasi matbuot markazi xabar qildi. Deputat saylanmay qolgan 25 ta saylov okrugida takroriy ovoz berishni 5-yanvarda o'tkazish qarorini Markaziy saylov komissiyasi 25-dekabr kuni o'tkazilgan majlisida qabul qilgan. Mazkur okruglarda nomzodlardan hech qaysisi 1-bosqichda 50%dan ko'proq ovoz ola olmagan. Saylov kodeksiga ko'ra takroriy ovoz berishda eng ko'p ovoz olgan nomzod g'olib hisoblanadi, ya'ni unga saylovchilarning qancha foizi ovoz bergani bu gal ahamiyatga ega bo'lmaydi. O'zbekistonda 22-dekabr kuni parlament saylovining 1-bosqichi o'tkazilgan, unda parlament quyi palatasidagi 150 o'rin uchun 5 partiyadan 750 nomzod da'vogar bo'lgan. Hozirda respublika bo'yicha 667 million dollar grant hisobiga 160 ta loyiha amalga oshirilmoqda. Lekin ushbu loyihalar holati, mablag'larni o'zlashtirish samarasini baholash, maqsadli ishlatish ustidan nazorat mexanizmi yo'q. Grantlar hisobiga ishga tushirilgan obyektlar va uskunalardan loyihalar doirasida orttirilgan tajribadan samarali foydalanilmayapti. Ilm, fan, innovatsiya, ekologiya kabi sohalarga grantlar kam jalb etilyapti. Bu haqda prezident Shavkat Mirziyoyev 25-dekabr kuni grant mablag'larini faol jalb etish va ulardan samarali foydalanish masalalariga bag'ishlab o'tkazilgan yig'ilishda aytilgani to'g'risida davlat rahbari rasmiy sayti xabar qildi. Yig'ilishda muhokama qilingan masalalar bo'yicha tegishli chora-tadbirlar belgilangani xabar qilindi. Qirg'iziston chegarasidagi bahsli uchastkalar masalasini hal qilish uchun Tojikiston bilan yer almashtirishga tayyor. Bu haqda prezident So'ronboy Jeenbekov 25-dekabr kuni o'tkazilgan matbuot anjumanida bildirdi. Prezidentga ko'ra, bu borada qo'shni mamlakat bilan muzokaralar olib borilayotgan bo'lsa-da, hozircha aytarli natijaga erishilgani yo'q. Jeenbekov yer almashtirishga oid muzokaralar 2 yil avval to'xtab qolgani, ammo shu kunda qayta boshlanganini qo'shimcha qildi. Qirg'iziston bilan Tojikiston chegarasi 970 kilometrga uzangan, chegaraning 450 kilometri bo'yicha haligacha bir bitimga kelinmagan. Shu vajdan chegara oldi hududlarida tez-tez ikki davlat vatandoshlari o'rtasida to'qnashuvlar sodir bo'lib turadi. Rossiyada muxolifatchi Aleksey Navalniy yana qo'lga olindi. Navalniyning qo'lga olingani haqida 26-dekabr kuni uning matbuot kotibi ma'lum qildi. Shu kuni politsiya Navalniy asos solgan korrupsiyaga qarshi kurash jamg'armasining Moskvadagi ofisini tintuv qilgan. Tarmoqda tarqagan videolarda politsiya xodimlari jamg'arma eshiklarini buzib kirgani aks etgan. Kremlning ashaddiy tanqidchisi Navalniy bu safar nima sababga ko'ra qo'lga olingani hozircha noma'lum. Belarus tergov qo'mitasi sobiq ichki ishlar vaziri Yuriy Zaxarankaning g'oyib bo'lishi bo'yicha jinoyat ishini qaytadan ochdi. Bunga sobiq maxfiy politsiya xodimining 20 yil oldin Zaxarankani o'g'irlab ketilishida ishtirok etgani haqidagi iddaolari turtki bo'ldi. Belaruslik inson huquqlari faoli Oleg Vauchak ozodlikka bergan intervyusida 16 dekabr kuni Deutsche Welle olmon nashri Yuriy Xarauski bilan suhbatni e'lon qilish ortidan tergov qo'mitasi ochilmay qolgan jinoyat ishini qayta qo'zg'aganini aytdi. Xarauski 1999-yilda Ichki ishlar vazirligining maxsus bo'limi yetakchisi bo'lgan. Uning iddaolariga ko'ra, bu bo'lim prezident Aleksandr Lukashenkaning siyosiy raqiblarini o'g'irlab ketish va o'ldirish bilan shug'ullangan. Ashxoboddagi yangi yil archasi MDHga a'zo mamlakatlar poytaxtlarida bu yil o'rnatilgan archalar orasida eng balandi bo'lib hisoblanadi. Turstat portali tomonidan yangi yil bayrami arafasida tuzilgan reytingga ko'ra 40 metr uzunlikdagi Ashxobod archasi 1-o'rinni ishg'ol etgan, 2-o'rinda 37 metr uzunlikdagi Yerevan archasi turibdi. Toshkent archasi esa 36 metr bo'lib reytingdagi 3-o'ringa qo'yilgan. O'zbekistonning 36 metrli bosh archasi Toshkentdagi Istiqlol ko'chasida 10-dekabr kuni o'rnatilgan. Xabarlar bilan tanishdingiz, boshqa yangiliklar ozodlik.org saytida.
Ozod video. Bizning video lavhalarimizni Ozodlik veb sayfasida hamda YouTube, Odnoklassniki, Facebook va Instagram ijtimoiy tarmoqlarida tomosha qiling. Ozodlik radiosi. Hodisa. O'zbekistonga kelayotgan minglab vagon yuk lokomotiv yo'qligidan Qozog'istonda tashlab ketildi. Mikrofon oldida Zamira Shukur. Qozog'iston temir yo'li milliy kompaniyasiga qarashli Gruzoviye perevozki aksiyadorlik jamiyati raisi Qayrat Saurbayevning ozodlikka nusxasi yuborilgan o'ta shoshilinch buyrug'ida ikki stansiyani mustasno qilganda Qozog'iston temir yo'l stansiyalaridan yuk ortishning 10-dekabrdan boshlab taqiqlanishi aytilgan. Bunga O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyatiga qarashli poyezdlarning o'z vaqtida olib chiqilmayotgani ortidan poyezdlarning tashlab ketilgani va yuzaga kelgan tiqin sabab qilib keltirilgan. Ozodlik gaplashgan temir yo'l orqali yuk tashish jarayoniga aloqador mulozim va tadbirkorlar Sarog'och stansiyasida tashlab ketilgan vagonlar sonining 24-dekabrga kelib 7000 taga yetganini bildirdi. O'zbekiston va O'zbekiston orqali Afg'onistonga yuk olib ketayotgan kamida 115 ta poyezd hozir Qozog'iston hududida tashlab ketilgan. Bu poyezdlarga tez ayniydigan mahsulotlar, xususan oziq-ovqat ham ortilgan, dedi Sarog'ochdagi vaziyatdan bevosita xabardor temir yo'lchi. 26 dekabr kuni Ozodlik suhbatlashgan Qozog'istonning Sarog'och temir yo'l stansiyasi dispetcherining aytishicha, Qayrat Saurbayev 6 dekabr kuni imzolagan buyruq Ostona va Toshkent o'rtasidagi muzokaralardan so'ng kuchga kirmagan. O'zbekiston tomoni sutkasiga 28 tagacha elektrovoz yuborib, tashlab ketilgan poyezdlarni olib chiqishni va'da berganidan keyin taqiq kuchga kiritilmadi. Hozir sutkasiga 21-25 ta sostav olib chiqilyapti, lekin tiqin tugay demayapti. Ayni hozirgi soatda Sarog'ochda adashmasam tashlab ketilgan 62 ta sostav turibdi. Ularning har birida 55-57 tadan vagon bor. Buni ko'paytirsangiz, 3,5 mingdan oshiq vagon tashlab ketilganicha yotganini bilasiz, dedi Ozodlik gaplashgan Sarog'och stansiyasi dispetcheri. Sarog'och temir yo'l stansiyasi dispetcheri bu suhbatdosh fikricha Sarog'ochdagi poyezdlar tiqini 2020-yilning martigacha ham saqlanib qolishi mumkin. Ozodlik bilan suhbatda Qozog'iston temir yo'llarida paydo bo'lgan tiqin sabablarini izohlagan ham qozoq, ham o'zbek mutaxassislari uning sababi O'zbekiston temir yo'llarida ekanini bildirdilar. Yilning oxirgi kvartaliga kelib temir yo'l orqali tashiladigan yuk oqimi ko'payadi. O'zbekiston tomonida ularni tashishga elektrovoz yetmaydi. Bu birinchi yil kuzatilayotgani yo'q, dedi Sarog'och stansiyasi mutasaddisi. Ozodlik bilan shaxsi ochiqlanmasligini so'rab gaplashgan O'zbekiston Transport vazirligiga yaqin mulozim ham vaziyatning yillardan beri o'zgarishsiz kelayotganini aytib, muammo ildizi korrupsiya va noprofessional boshqaruvga borib taqalishini ta'kidladi. Ozodlik 25-26 dekabr kunlari O'zbekiston Transport vazirligi va O'zbekiston temir yo'llari mutasaddilaridan Sarog'ochdagi logistika bo'hroniga oid izoh ola olmadi. Shirkat va vazirlikning Ozodlik vaziyatni tushuntirgan rasmiylari o'zlarining bu haqda hech narsa bilmasliklarini aytib, boshqa mutasaddilar bilan bog'lanishni tavsiya qildi. Tavsiya qilingan raqamlarga esa hech kim javob bermadi. Ozodlik radiosi. Ijtimoiy hayot. O'zbekistonda yana bir xususiy bandlik agentligi Amili Bahori odamlarni aldagani aytildi. Mavzu tafsilotlari bilan men Elmurod tanishtiraman. 25 dekabr kuni ozodlikka kelgan 3 videoda muhojirlar Samarqanddagi Amili Bahori xususiy bandlik agentligi ularni aldaganini iddao qilgan. Amili Bahori bandlik agentligi tomonidan Germaniya davlatiga deb Litva davlatida 15 avgustdan beri sarson sargardon bo'lib yurgan o'zbekistonliklar yuzlab kishilarni tashkil etadi. Yana bir muhojir videoda prokuraturaga yozdik, posolstvoga yozdik, Samarqand hokimiyatiga birontasi yordam bera olmayapti. Boshqa bir muhojir esa 2230 euro mandam jahon bahora tana bo'lgan dollarda murojaat qildik, qayerga borsang bu qo'lingdan kelganini qil dedi. Bolalar yerga 100 dedi, 100 dan ortiq bola. Juda ham ko'p, deb iddao qilgan. O'zini ozodlikka Jamol Nabiyev deb tanishtirgan muhojirga ko'ra, bir necha oylik sarson sargardonlikdan so'ng imkoniyatini topgan sheriklari, shu jumladan u ham 10 kun avval O'zbekistonga qaytishga muvaffaq bo'lgan. O'g'ilnisan bor aka odamlar, endi kim pul topyapti, uyga qaytishni, uyga qaytyapti.
Masalan mendan ham pul yig'ilish paytgacha uyga qayta olmadim, uydagilarim qarz-farz olib yuborda uyga qaytyapman. Qaytdim. Mana ertaga 2 kishi yana qaytib kelyapti. Vilnyusdan qaytishga muvaffaq bo'lgan muhojirlardan biri Samarqandlik Farmon Marupov ayni paytda Litva poytaxtida O'zbekistonga qaytish uchun moliyaviy imkoniyatga ega bo'lmagan 50 nafar o'zbekistonlik qolganini, ular asosan Samarqand, Jizzax, Xorazm va Kattaqo'rg'ondan ekanliklarini bildirdi. Bu masalada Ozodlik muxbiri tashqi migratsiya masalalari bo'yicha agentlikka bog'landi. Agentlikning xususiy bandlik agentliklari faoliyatini litsenziyalashtirish boshqarmasi bosh mutaxassisi Islombek Ibragimov bundan avval ham Amili Bahor xususiy bandlik agentligidan aldangan odamlar YouTube tarmog'ida bu kabi videolarni joylashtirganidan xabari borligini aytdi. Bu masalada biz Amili Bahora bilan gaplashganmiz. O'shanda agentlik o'sha odamlarni O'zbekistonga qaytarishga yoki boshqa bir Yevropa davlatidan ish topib berishga va'da bergandi. Amili Bahora haqida ichki ishlarning ham xabari bor. Biz siz bergan ma'lumotlar asosida zudlikda tekshiruv ishlarini boshlaymiz va uning natijalari haqida qo'shimcha ma'lumot beramiz, dedi Islombek Ibragimov. O'zbekistonning Latviya poytaxti Rigada joylashgan Boltiqbo'yi davlatlari bo'yicha elchixonasi ham Ozodlik radiosiga mazkur masala nazoratga olinganini bildirdi. Amili Bahora bilan bog'lanish uchun qilgan harakatlarimiz samara bermadi. Mazkur agentlik telefon raqamlariga kun bo'yi telefon qildik, lekin hech kim javob qaytarmadi. O'zbekistonda xususiy bandlik agentliklari xorijga ishlagani bormoqchi bo'lgan odamlarni aldash holatlari so'nggi paytda ko'p uchramoqda. Avvalroq Navoiy, Korean Migration, Toshkentdagi Human xususiy bandlik agentliklari odamlarni aldagani xabar qilingan. Ozodlik radiosi. Hodisa. Jizzax viloyati tibbiyot birlashmasining tug'ruq kompleksida 21 dekabr kuni 29 yashar homilador ayol olamdan o'tdi. Uning qornidagi 7 oylik homilasi ham nobud bo'ldi. Tafsilotlar bilan Hurmat Bobojon. Zarbdor tumanining Sutbuloq qishlog'idan bo'lgan marhumning yaqinlari fojiada tuman va viloyat tug'ruqxonasi vrachlarini ayblamoqda. Jizzax viloyat tibbiyot birlashmasining tug'ruqxona kompleksi xodimi shifokorlarning astoydil harakatlariga qaramasdan onaning ham uning qornidagi bolaning ham hayotini saqlab qolish imkoni bo'lmaganini aytdi. Ikkinchi farzandiga homilador 29 yoshli Nigora Jura va Jizzax tibbiyot birlashmasida kir yuvchi bo'lib ishlagan. Yaqinlarning ozodlikka aytishicha, u 21 dekabr kuni ish payti jinsiy yo'llarida qon ketishi oqibatida hushdan ketib qolgan va shu kasalxonaning tug'ruq kompleksiga yotqizilgan. Zarbdor tumani tibbiyot birlashmasining tug'ruq kompleksi boshlig'i Zamira Alimovaning ozodlikka aytishicha, u o'ta og'ir ahvolda bo'lgani uchun bemorni viloyatga jo'natishga majbur bo'lgan. Ayb o'zidan o'tgan. Bizda u prachka bo'lib ishlardi. Ertalab ishga kelganida qon ketgan, lekin tushunmagan. Qon ketib turavergan. Keyin sheriklari qo'ltig'idan olib kelganidan keyin olib bordik. O'zim olib bordim viloyatga. Viloyatdagilar ham sehrgar emas-da. 2 litr qon yo'qotgan, shuni dastidan hayotdan ko'z yumdi, deydi Zamira Olimova. Marhumning yaqinlari ona va bola o'limida tug'ruqxona vrachlarini ayblamoqda. Ozodlik bilan suhbatlashgan marhumaning qarindoshi vrachlarning beparvorligi bois ona va bola nobud bo'ldi deb da'vo qildi. Anchadan beri qorinda og'riqdan shikoyat qilar edi. O'zi kasalxonada ishlaydi. Vrachlar e'tibor bermadi. Kambag'al deb vrachlar qaramaganda, 2 yoshli bolasi ham bor, yetim qoldi. Zarbdor tuman tibbiyot birlashmasi shifokorlari bu iddoni rad qilishmoqda. Zarbdor tuman hokimi muavini, tuman xotin-qizlar qo'mitasi raisi Sabohat Karimova kasalxonada vafot etgan Nigora Jo'rayevaning oilasi kam ta'minlangani, yordamga muhtoj oilalar ro'yxatida bo'lganini aytdi. Bitta uyda 3-4 ta oila bo'lib qiynalib yashayotgani uchun biz bu ayolga uy berayotgandik. Yanvarda uyning kalitini olish kerak edi. Erini ham uyini qarzini to'lab bilishi uchun tekstil fabrikasiga ishga ham joylagandik. Sharoitini o'rganib haqiqatan ham kam ta'minlangan oila ekanini aniqlagandik-da. Patronaj hamshiralar bilan gaplashib, homiladorlik davrida ham biz bu ayolni nazoratimizga olgandik. Afsus, hayotdan ko'z yumdi, deydi Sabohat Karimova. O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligi ma'lumotiga ko'ra, mamlakatda shu yilning o'zida onalar o'limi bilan bog'liq 60 ta, bolalar o'limi bilan bog'liq esa 2700 dan ortiq holat qayd etilgan. Dunyo bo'yicha esa har yili 1 milliondan oshiq bola tug'ilishi bilan o'ladi. Ozodlikni tinglayapsiz, dasturimiz davomida. Hokim bog' qilish uchun yer berdi. Fermer 10 ming ko'chat ekkandan keyin tortib oldi. Qashqadaryoda prezident qaroriga binoan aholiga qo'y tarqatgan tadbirkor banklardan pulini ololmayapti. 10 kun ichiga bank bizga pulini o'tkazib berish kerak edi. 8-oy bo'lyapti. Haligacha pulni ololganim yo'q. Namangan hokimi korxona, tashkilot va muassasalarni olimpiadachilarni otaliqqa olishga majburladi. Turkiston qayerda?
Netflix'ning Turkmanistonni eslatadigan action filmida diktator lavozimidan chetlatiladi. Tafsilotlar uchun to'lqinlarimizda qoling. O'zbekiston tadbirkorlik. Qashqadaryolik Bahodir Rahimov shu yilning aprel oyida tumandagi 300 dan ortiq fuqaroga 3000 dan ortiq qo'y tarqatgan Beyond Blue fermer xo'jaligi rahbari bu ishni O'zbekiston prezidentining har bir oilani tadbirkor qilish ko'zda tutilgan qaror asosida qilganini aytdi. Fermerning ozodligi aytishicha qo'ylarni tarqatayotganida pulini 3 kun ichida to'lashga kafolat bergan banklar to'lovning deyarli yarmini to'lamay 6 oydan buyon uni sarson qilmoqda. Tafsilotlar bilan Hurmat Bobojon. Fermer Bahodir Rahimovning iddosicha Qashqadaryodagi 8 ta bank uning qariyb 800 million so'm pulini shu paytgacha to'lamagan. Prezident farmoni chiqdi. Ta'minotchilarga bo'lib kirgan, ro'yxatga kirgan kishilar chet davlatdan olib kelib, nasillik qo'ylamaniga hamma hisori. Hisori qo'ylarni olib kelib mana ofis prezidenti farmoniga asosan biz bajardik. Olib kelib berdik 3 kun, 10 kun ichiga bank bizga pulini o'tkazib berish kerak edi, monitoring o'tkazib. Ana hozirgacha mana 6 oy, 7 oy, mana 8-inchi oy bo'lyapti. Haligacha pul olganim yo'q. 8-7 million pulim qoldi. Endi banklarda hammasi. O'zbekiston prezidentining 2019 yil 7 mart kuniga hududlarda aholini tadbirkorlikka keng jalb etish va oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorda chorvachilik yoki boshqa faoliyat bilan shug'ullanish, faoliyat turini kengaytirish istagini bildirgan aholi va tadbirkorlik subyektlariga yillik 8% stavkada 3-6 oygacha bo'lgan imtiyozli davr bilan 3 yildan ko'p bo'lmagan muddatga kreditlar berish ko'zda tutilgan. Bahodir Rahimov banklarning shu qaroriga asoslangan kafolat xatiga ishonib, shu yilning aprel va mayida ta'minotchilikni bo'yniga olgan va 3000 dan ortiq qo'yni kitob va Koson tumanidagi oilalarga tarqatganini aytdi. Qo'ylarni men olib kelib 28 ming so'm jivoyisini, 30 ming so'm, 24 ming so'm endi o'sha oladigan yangiligi kam ta'minlanganlar bordi bizda eng birinchi chiqqan. Kam ta'minlanganlar 24 ming so'm, 25 ming so'm jivoyisga tortib berganman. Qaytarib olishga ham bordim, 4-5 tasining uyiga ham bordim men. Umuman tinganim yo'q. Shuning uchun ham sog'lig'imdan ajraldim, ham o'zimni korxonamni nima deydi, bankrotga borib qo'ydim. Ana uni ustiga hozir men olib kelganman chet davlatdan valyuta hisobida. Valyuta o'sha paytda to'lab bersam 8134 shunday edi-da. Hozir endi 9550 bo'ldi. Mana shuncha zararga ham kirib ketdim valyuta hisobida. Kitob tumanlik fermer Javohir Umarov Beyond Blue fermer xo'jaligidan may oyida 22 ta qo'y olgani, lekin ipoteka banki va'da qilgan 30 million so'mlik kreditni ajratishni paysalga solib kelayotganini ozodlikka aytdi. Bank o'sha kafil nimasi bo'lgani uchun men nimadan oldim-da, bank kafil qoz bergani uchun o'sha fermerdan oluvdi. Bozlarni endi uy sharoitini bilan qo'ylarni qaytarib berasizmi, nima qilasiz? Bank kredit bermasa nima qilasiz endi? Yo'q, mana uy sharoiti uni ko'tarmaydi aka hozir. Biroq qancha yedirlar aka, ichirlar. 9 millionlar pul ketdi aka. 9 million. Hop, yer ichi. Ha, davolanish, davolanish shunaqa ketdi. O'sha bir hisoblar nasab chiqdi. Ha, shu 6 oy davomigada. Ammo Javohir Umarov kredit ola olmasa nasiyaga olgan qo'ylarni ta'minotchiga qaytarmoqchi emas. Ozodlik kreditlar kechiktirilayotgani haqidagi shikoyatlar yuzasidan izoh olish uchun Kitob tumanidagi Mikrokredit bank, Agrobank va Xalq bankiga ham qo'ng'iroq qildi. Mikrokredit bank xodimi Beyond Blue fermer xo'jaligi tarqatgan qo'ylar bo'yicha kreditlar o'tkazib bo'linganini aytdi. Boshqa banklardan Ozodlik 26 dekabr kunning 2 yarmigacha izoh ola olmadi. O'zbekiston fermerlik. Farg'ona viloyat O'zbekiston tuman hokimi o'tgan yili bog'dorchilik uchun ajratgan yerni Ko'nazar saxovatli bog'lari fermer xo'jaligidan tortib olib, 300 gektar yeri bo'lgan boshqa fermerga qo'shib berdi. Bu fermer xo'jaligi 2018 yilda O'zbekiston tumani hokimligi huzuridagi yer uchastkalari berish komissiyasining xulosasi asosida hokim qarorini olgandan so'ng 29 gektar yerga 77 million so'mlik bodom, yong'oq, gilos, olma, shaftoli o'rik ko'chatlari o'tkazgan edi. Tuman hokimi esa 2019 yil aprel oyida fermerni ogohlantirmasdan, unga hech qanday bildiruv bermasdan yerini zaxiraga qaytarish haqida qaror chiqardi. Tuman va viloyat ma'muriy sudlari hokim qarorini o'z kuchida qoldirdi. O'zbekiston tumani hokimi bu borada ozodlik bilan gaplashishni istamadi.
Tafsilotlar bilan men Sadriddin Ashur. O'zbekiston tumanidagi mas'uliy chashma chorvachilikka ixtisoslashtirilgan fermer xo'jaligi 2018 yil 10-sentyabrda tuman hokimining qarori bilan Ko'nazar saxovatli bog'lari bog'dorchilik fermer xo'jaligiga aylantirildi. Tuman hokimining bu qaroriga 10 mulozimdan iborat tuman hokimligi huzuridagi yer uchastkalari berish masalalarini ko'rib chiqish bo'yicha komissiyaning xulosasi asos bo'lgan. Ko'nazar saxovatli bog'lari bog'dorchilik fermer xo'jaligi ish boshqaruvchisi Olimjon Usmonovning aytishicha, hokim qarori chiqqandan so'ng ular astoydil bog' qilishga kirishgan. Suv ta'minoti yaxshimasligi uchun keyin o'shani prezident farmoni bilan har bir tumanga 400 gektar, 300 gektardan bog'dorchilikka yo'nalishga chiqartirilsin degan farmoni bo'lgan. O'sha farmonni asos qilib chiqarganmiz biz bog' chorvachilikni. Bog'dorchilikka aylantirganmiz, funksiyasini o'zgartirdik. Ko'chat ekkanmiz biz, bir yil davomida ko'chatlarimizni ekib, o'sha 3 yillik ko'chatlarni ekkanmiz. Hamma 24 gektarga fermer ko'chat olib bergan, biz ekkanmiz, deydi Olimjon Usmonov. Uning aytishicha, yer zaxiraga olib qo'yilganini ularning yeri qo'shib berilgan boshqa fermerdan eshitgan. Avgustda bo'ldimikan? O'sha zaxiraga olganligini bildik-da biz. Zaxiraga olishdan oldin sizlarni ogohlantirdimmi, yo'qmi? Yo'q, ogohlantirmagan. Fermerimizdan ariza olmagan. Biz bilmaganmiz. 6 oy, 7 oy o'tgandan keyin xabar beryapti, keyin shunaqa deyapti. Uf, nargi fermer xo'jalik kelyapti, yer bizga o'tdi deb. Biz uni xabarimiz yo'q, solig'ini to'lab dehqonchilikda qilayotganimizda shu nargi fermer xo'jalik kelib, shunaqa bu joy bizga o'tdi, bo'shatib qo'yinglar deyapti. Shunda bilyapti. Shundan so'ng fermer xo'jaligi hokimning qarorini O'zbekiston tumani ma'muriy sudiga berdi. Sud hokimning qarorini o'z kuchida qoldirdi. Fermerda arizasi yo'q ekan. Misol uchun yig'ilish bayonida ham misol uchun qo'li yo'q ekan. Qarori yo ariza bo'lish kerak. Olish uchun bir nimanidir asos qilish kerak-da, Sadim aka, unga hali yerda olish uchun. Hali bir yomon qilib yuborgan bo'lishimiz kerak yo bir uyga qilib yuborgan bo'lishimiz kerak. Qandaydir asos qilish kerak-da. Asos yo'q, sabab yo'q-da. Fermer xo'jalikka tekshirib bordik deyapti. Hech kim tekshirib bormagan. Aytgan borganmiz biz anaqanga yig'ilish bayon o'tkazib ketdi odamlar bilan borib tekshirganimizda unaqa bo'lgan, bunaqa bo'lgan deb noto'g'ri narsalarni isbotlab berilmadi aytdi o'sha gapini ham. Tuman prokurori protesti sud jarayonida protest kirgizdirib beryapti. Mumkin emas-ku sud jarayonida, chunki o'zi sud ko'ryapti-yu buni, deydi Olimjon Usmonov. Mazkur ish bilan yaqindan tanish, sud majlislarida qatnashgan, ismisir qolishni so'ragan huquqshunosning aytishicha, hokim yerni g'ayriqonuniy tarzda zaxiraga olgan. Birinchidan, hokim yerni zaxiraga olishdan oldin fermerni xabardor qilmagan va asos ham ko'rsatmagan. Ikkinchidan, hokimning yerni zaxiraga olish qarorida fermer xo'jaligining eski nomi, ya'ni mas'uliy chashma fermer xo'jaligi nomi yozilgan. Hokim qarorida Ko'nazar saxovatli bog'lari nomi yo'q. Uchinchidan, birinchi sud jarayonida hokimning qaroriga umuman daxli bo'lmagan. Uchinchi, Qorayozbog'i fermer xo'jaligi hokimning Ko'nazar saxovatli bog'lariga yer berish haqidagi qarorni bekor qilish haqida protest keltiring deb prokuraturaga ariza yozyapti. Prokuratura esa sud majlisiga protest kiritayapti. Uning bu jarayonga umuman aloqasi yo'q. Buni esa sud qabul qilyapti. To'rtinchidan, fermerdan ham bir kamchilik o'tgan. Xo'jalikni rasmiylashtirayotganda kadastr shartnomasi qilmagan. Sud hozir o'shani ham yerning olib qo'yilishiga asos deyapti. Aslida esa bu katta xatolik emas. Fermerning shunday shartnoma qilish kerakligiga huquqiy bilimi yetarli bo'lmagan. Shartnoma qilmagani uchun jarimaga tortib, fermerni jazolasa ham bo'lar edi, lekin tuman va viloyat ma'muriy sudlari buni xatolik deb turibdi, deydi huquqshunos. Ozodlik bu masalaga munosabat olish maqsadida O'zbekiston tumani hokimi Qahramon Jo'rayev bilan bog'landi. Ozodlik muxbiri o'zini tanishtirishi bilan hokim "Men shtabdaman" dedi-da aloqani uzib qo'ydi. Hokim bilan qayta bog'lanishning imkoni bo'lmadi. O'zbekiston va qo'shnilar. Afg'onistonlik o'zbeklar maktablar darsliklarida mamlakat o'zbeklari haqorat etilgani hamda turkiy xalqlar tarixiga oid ma'lumotlar noto'g'ri yozilganini aytadilar. Tafsilotlar bilan men Olim Ko'hkan Kobuldan tanishtiraman.
Afg'onistonlik o'zbek yozuvchi Toshqin Bahoyi keyingi yillar davomida Afg'oniston Ma'rif vazirligi tomonidan ta'lif etilib, maktablarda o'qitiladigan bir qator darsliklarda turkiy xalqlar, jumladan o'zbeklarga oid ma'lumotlar noto'g'ri yozilgani va ayrim hollarda o'zbeklarga ihonat qilinganini iddao qildi. Toshqin Bahoyi turkiy xalqlar tarixini inkor etish siyosati oldingi mustabid hukumatlar davridan boshlanganini bildirib, bugungi demokratik davrda ham ushbu siyosat davom etayotgan aytdi. Butun turkiy sulolalar imperatorliklardan faqat o'sha Hirot Temuriylari tan olingan, u ham juda mamlakat tarixi miqyosida maktab kitoblaridan bir yarim sahifa, bir sahifalik matn Sulton Husayn Boyqaro va Alisher Navoiy xususida ma'lumot berildi. Boshqa hamma tarixlar maktab kurikulumidan chiqarib tashlandi. Afsuski, bu vaziyat mana bu hozirgi demokratik davrda ham davom etmoqda. Bunday xatolar birta ikkita emas degan Toshqin Bahoyi, Afg'oniston o'zbeklari, madaniy jamg'armalari hamda parlamentdagi namoyandalarining o'zbek olimlari va mutaxassislari yordamida maktab kitoblaridagi o'zbeklar tarixiga oid xatolarni aniqlab, Ma'rif vazirligi bilan masala ustida jiddiyroq gapirishlariga ehtiyoj bor deydi. Boshqa bir o'zbek ziyolisi Hasan To'lqin mamlakat maktablari kitoblarini yozishda o'ta yuzaki yondashilganini aytadi. Unga ko'ra, Ma'rif vazirligi soha mutaxassislari hamkorligida maktab kitoblarini qayta yozishi kerak. Qo'shni Turkmaniston bilan chegaradosh viloyat Foryobda Tirbandi Turkiston nomli tog' bor. Afg'oniston maktablarining 8-sinf geografiya kitobida mazkur tog'ga oid maqolada Tirbandi Turkiston tog'lari Rus ya Turkistoni cho'llaridan esa degan kuchli shamolning oldini oladi deyiladi. Rusiya Turkistoni degan iboradan bizning o'quvchilarimiz nimani tushunadi? Markaziy Osiyo mustaqil davlatlari vujudga kelgandan taqriban 30 yil o'tib bormoqda. Ma'rif kitoblarini kimlar ta'lif etgan? Bu jiddiy xatolar isloh etilishi kerak. Bu xususda Afg'oniston Ma'rif vazirligi rasmiylari aksil amalini o'rganish uchun amalga oshirgan sa'yi harakatimiz natija olib kelmadi. O'zbekiston madaniyat. Turkiston qayerda? Netflixning Turkmanistonni eslatadigan action filmida diktator lavozimidan chetlatiladi. Mavzu tafsilotlari bilan Ahmad Umar. Byudjeti 150 million dollarlik 6 sharpa filmida amerikalik texno milliarder qanday qilib to'qima mamlakat Turkistonga uning yovuz diktatorini ag'darib tashlab, demokratiya olib kelmoqchi bo'lgani haqida hikoya qilinadi. Aftidan Turkmaniston bilan uning avtoritar rahbari Gurbanguli Berdimuhamedov Amerikaning o'ta serxarajat filmini yaratishga ilhomlantirgan ko'rinadi. To'qima Turkiston bilan Berdimuhamedov Turkmaniston o'rtasida yana ko'plab o'xshashliklar bor. Multimedia mahsulotlari tayyorlovchi mashhur Netflix kompaniyasi 13 dekabrda obunachilari hukmiga taqdim etgan action janridagi triller Turkmaniston va uning amaldagi mustabid hukmdoridan ilhomlangandek tuyuladi. To'qima Turkiston davlat ramzlari Turkmanistonnikiga hayratlanarli tarzda o'xshash bo'lsa, uning aholisi turkmancha gaplashadi. Ismlari ham turkmancha. Rolini Hollywood yulduzlaridan biri Ryan Reynolds ijro etgan ismsiz milliarder Turkiston hukmdori Prezident Rovach Alimovni ag'darib tashlash uchun davlat to'ntarishi uyushtirib, uning o'rniga qamoqda o'tirgan ukasi Muratni mamlakatning yangi rahbari etib tayinlamoqchi bo'ladi. O'zini bir deb ataydigan milliarder rejasini amalga oshirish uchun 5 kishini, josus, yollanma qotil, o'g'ri, shifokor va haydovchini yollaydi. Ular hammasi o'ziga mos ravishda 2, 3, 4, 5 va 6 degan laqab oladi. Pirovardida 6 halok bo'ladi. Shundan so'ng bir Sara maxsus amaliyotlar bo'linmasining sobiq snayperini yollaydi va u 7 deb ataladi. Bir qancha voqealardan so'ng guruh Turkistonning prezident ma'ruzasi uzatilayotgan telekanali efirga chiqib, Muratning nutqini uzatadi. Muratning nutqi odamlarni prezidentga qarshi kurashga ilhomlantiradi. Diktator qochmoqchi bo'ladi, lekin yaxtasi hujumga uchraydi. Filmda ko'plab zo'ravonliklarga boy qulashmachoq, jang va portlash sahnalari bor. Michael Bay rejissyorlik qilgan film Vengriya, Italiya, Birlashgan Arab Amirliklari va Qo'shma Shtatlarda tasvirga olindi. Turkmaniston aholisi 6 sharpa filmini yaqin orada tomosha qila olmaydi. Chunki Netflix ushbu yopiq mamlakatda bloklab qo'yilgan. U yerda hukumat xalq erkinligi va axborot olishni keskin cheklaydi. Hukumat xalqaro ijtimoiy tarmoqlar va G'arbning yetakchi mustaqil axborot saytlarini taqiqlab qo'ygan. To'qima Turkiston bilan Berdimuhamedov Turkmaniston o'rtasida yana ko'plab o'xshashliklar bor. Ikkalasi ham xalq yoqtirmaydigan diktatorlar boshqaradigan repressiv mamlakatdir. Turkiston
rahbarining ismi bo'lgan Rovach Berdimuhamedov yaxshi ko'radigan ayg'irning oti. Berdimuhamedovning so'nggi qo'shiqlaridan biri Rovach o'sha otiga bag'ishlangan bo'lib, aprelda televideniya orqali efirga uzatilgan edi. Xuddi Ashxobodda bo'lgani singari Turkiston poytaxti Tayrus ham mamlakat rahbarlari bilan qahramonlarning haykallariga to'lib ketgan. Ikkala mamlakatning pul birligi ham manat deb ataladi. 1991 yili mustaqillikka erishilganidan beri mamlakatning iqtisodiy ahvoli o'ta yomonlashgan bo'lsa-da, Turkmanistonda ochiqcha norozilik alomatlari umuman ko'zga tashlanmaydi. Buning asosiy sababi Berdimuhamedov bilan o'tmishdoshi Saparmurod Niyozov siyosiy muxolifatni shafqatsiz ta'qib qilgani, muxoliflarni qamoqqa tashlagani va tanqidchilarini mamlakatdan chiqib ketishga majburlaganida. Ozodlikni tinglayapsiz. O'zbekiston, mintaqa va jahon yangiliklarini ozodlik bilan birga kuzatishda davom eting. Xayrli kun.